Assalomu alaykum, obunachilar. Yana navbatdagi заказ kirish tayyor bo'ldi. Bugungi sanaga esa 2025-yil 17 sentabr kuni bu pritsepimizni topshiryapmiz. Bu pritsepimiz razmeriga keladigan bo'lsak, 1,40 ga 220 bo'ldi. Yana 1,40, uzunligi 220 bo'ldi. Taglari konteyner pol bo'ldi. 3,5 sm qalin poldan qilib berdik. Bortning balandligi 40 sm. Решёткасы 70 bo'ldi, poldan 1,10 bo'ldi. Yaxshi tentlardan qo'yib berdik. Bu pritsepimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi, qayerdasiz? Beruniy tumanidan berdik. Pritsep ma'qul bo'ldimi, брат? Zo'r. Ha? Topdik, berdik. Фаркоп i, elektromontaj hammasini shu yerda qilib berdikmi? Necha soatda ishingiz bu? Yarim soat aytdi. Yarim soatda bo'lmadi, qarang. Necha so'm oldingiz? 10 million 700. 10 million 700 da фаркоп i, elektromontajlari bilan berdik. 13lik kobotlar, tishalam, bilan, shtrisalar bilan qo'yib berdik. Esa tabriklaymiz. Yaxshi kuningizda ishlating. Mana shu справка si 10 kun ichida nomer olasiz. Pritsep ma'qul bo'ldimi? Zo'r. Berdik. Mana pritsepimiz yaxshi tentlardan, furalar qo'yiladigan yaxshi tentlardan qo'yib berdik. Mana bu yana 13lik balon. Traktor pritsep resorlaridan буровой торба, 76lik буровой торба lar bilan, российский 24 струменка lar bilan. 1 tonna 200, 1,5 tonna bemalol bosadigan pritsep qilib berdik. Yana zanjiri, фаркоп i, заводской kobot фаркоп lari bilan. Bu бирка si. Bu yana kuzov nomeri. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda pritseplarimiz bor. Bizlar manzilimiz Xorazm viloyati Hazorasp tumani, Damoz zavodi yonida. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.